Assalomu alaykum. Mening ismim Temurbek Madrahimov. Data o'quv markazida ofis dasturlarida ishlash kursi bo'yicha mentor o'qituvchi bo'lib ishlayman. Bu sohaning qiyinchilik tarafi shundaki, ofis dasturlashini o'zinda bu foundation bo'lib ham xizmat qiladi. O'quvchilarga, tozagan o'quvchilarga. Sababi nuldan o'rganish, ya'ni kompyuter bilmaydi dollar ham o'sha ofis dasturlarini yoziladi va shularni o'zini nuldan kompyuterni o'rgatish yoki klaviaturasida ishlashdi, kompyuter o'zinda ishlatib ishlashdi, o'rgatamiz. O'shani vaqtimda ba'zi bir o'quvchilarimizni miyasini alish qobiliyati sal sustroq bo'ladi qarorlarga qaraganda. O'sha joyda ko'p qiyinchiliklar beradi bizlarga. Ko'p odamlar hozir kompyuter ham qiziqib boshladi. Misol, men o'zim ham ta'kidlab o'taman shu narsani. O'zimdan ham bo'lgan voqea. Ya'ni telefonlarga qiziqib, telefonda misol xotirasi, misol kuchi yoki navusi vazifalarini qiziqaman. Qiziqadim va hozirgi kunda endi kompyuterlarga qiziqib, kompyuter kuchi yoki kompyuter o'zini ishlash rejimi necha deb ishlaydi u? Navu kerak buni zo'r ishlash uchun. Ashu narsalarga qiziqib boshladim. Ushbu bu narsa O'zbekiston bo'yicha ham asosan tarqalib ketyapti. Xudo xolosa 2023-2024ga qarab ko'p uylarda kompyuterlar bo'ladi. Men o'zim ingliz tili o'quv markazida o'qiganimda o'zimdan kichki darajadagi o'quv bergan o'quvchilarga o'zimda amaliyot sifatida ularga bir dars o'tib ko'rganman. Darsdan tashqari qo'shimcha narsalar o'rgatib va shu narsalari o'zini o'qituvchisi testinda topshirjak vaqtimda men o'rgatgan narsalardan foydalangan holatda testdan o'tgani va shu yerda meni siz o'rgatganingiz uchun shu testda o'tdik deganlari vobshe tabii yurakimni o'tib ketdi dedi-ku qisqa qilib aytganda. Shuning bo'lgan ve şundan keyin o'qituvchilik o'zini girişe karar qilganman o'qituvchi bo'lish. Datani talablaridan tashqari men talab qo'ymaslikka harakat qilaman sababi o'quvchilarni qiziqtirsaz ular o'quvchilar o'zi so'raydi. Ashu so'rag'anda javob berib bilsangiz bo'ldi. O'quvchilarni majburlash emas, o'quvchilarni qiziqtirish kerak. Shundagina o'quvchilar o'zi keladi yoningizga. Men o'rgating, men o'rgating deb. Ashu narsasi bor. Talab qo'yishga unchalik rujuk qilmaganman. Shuning uchun ham o'quvchilar o'zi kelib so'raydi. O'zini xohishi bilan so'rasini men tarafdoriman. O'quvchilarda o'rganadigan narsam har bir o'quvchi darsga kelgan vaqtida o'zini dunyoqarashi bilan keladi. Har bir o'quvchi. Ana shu vaqtida o'quvchilar ba'zi bir savollarni bergan vaqtida biz bilmay qolamiz. O'qituvchilar bilmay qoladi. Endi ne to'lganman? Hamma hisoblasak bilmay qolamiz. Ana shu vaqtida o'zimiz o'rganishga harakat qilamiz. O'quvchilarni o'zini miyasidagi narsalar ko'pincha kompyuter sohasini o'zi shundaydi, xayolparastlik uchun nuldan qurishga harakat qiladilar. Ofis dasturlarini ham shundaydi. Ofis dasturlarini ibi ishlar qilib bo'lamadi degan savol bo'ladi. Yoki buning ishlari iloji bormi Word Excelda deb savol beradilar. Shu savolni o'zinda bu narsani qilib haliyacha bo'lmagan yoki deb bir shu narsani hali qilib ko'rmaganmiz yoki deb bir men yoki deb bir boshqalar shu narsani qilib ko'rmagan. Keyin o'ylanamiz. Yo'q, u narsani qilib bo'lmaydi emas. U narsani bir kim qilib bo'lishi mumkin. Shuni o'ylanamizdan to'xta. Qilib bo'lishi mumkin bo'lgan. Deb o'zlarimiz ham shu narsani amaliyotatib ko'ramiz, qarasak, uning narsani milosi borligini bilib olamiz. Shuning narsalarni, masalan, uchun o'quvchilardan o'rganib olsakam bo'ladi va o'quvchilarda o'rganadigan narsam jamoaviy ishlashni. O'quvchilar har doim jamoaviy ishlaydilar. Aslida jamoaviy ishlashni o'zi bir narsa bo'ladi. Men ham bir o'quvchilar bilan birga qo'shilib ishlashimda yordam beradi va ham hamma bilan teng fikrlashdi, menga yordam beradi. Ko'pincha holatda men o'zimda ofis dasturlarida o'zimdan katta yoshdagilar ham o'qiydi, o'zimdan kichiklar ham o'qiydi. Shularni o'ylash fikri, mininiyasini chiqaradi, dunyo qarashini chiqaradi. Shu narsalarni men o'rganib, hayotdan ham qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman. Dim zo'r foyda beradi menga.